Assalomu alaykum, uzum ishqibozlari, hamqishloqlar. Mana o'sha mashhur Avatar uzumi urug'siz mayizdan bo'ladigan, kindigi bor. 5 santimetrgacha uzunligi bo'ladi buni. Mana shu uzum Avatar uzumi. Xudo xohlasa, biyildan keyin 15 apreldan keyin mana shuni ko'k novdasini ulamaga keraklarga bo'ladi. Mana shundan havas qilganlar bo'lsa, mana bu yil birinchi nishonasi o'tgan yil ulangan uzum mana shular. Mana birinchi nishonasi mana shu. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shu, mana shu avgust oyida pishadi. Mayiz qilsa ham bo'ladi. Qizil dezim.